Samarqand tumani Qaynama mahallasidagi avtomashina ta'mirlash ustaxonasida qotillik yuz berdi. Aka o'z ukasiga oshxona pichog'i bilan tan jarohati yetkazib, uning umriga zomin bo'ldi. Ushbu jinoyat fuqarolar o'rtasida muhokama qilindi. Ma'lum bo'lishicha, bu mudhish qotillik spirtli ichimlik va o'zaro oilaviy kelishmovchilik ta'sirida kelib chiqqan. Mahalla mutasaddilari profilaktika inspektorining faoliyati tanqidiy tahlil qilindi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i hududda huquqbuzarlik va jinoyatlarning barvaqt oldini olish, profilaktik hisobda turgan shaxslarni muntazam nazorat qilish, tezkor profilaktik va tashkiliy tadbirlarni o'z vaqtida sifatli va samarali tashkil etish borasida qat'iy ko'rsatmalar berdi. Agar fuqarolar manfaati uchun ishlaydigan xodim bo'lsa, men doim fuqaro himoya qilaman. Hammaga aytaman. Lekin fuqarolarning manfaatlari uchun siz qattiq harakat qilib, hammasiga ko'zga yomon ko'rinadigan bo'lsa, tizimimizda unaqa bo'lmagan edi. Adolat bo'lishi kerak. Shuningdek, mahalla faollari va jamoatchilik vakillarining fikr-mulohazalari ham eshitilib, o'zini o'z boshqarish organlarida tinch, osoyishta turmushni ta'minlash borasidagi muhim vazifalar belgilab olindi.